Mana g'arb olamini qarasanglar, dunyo hayotida siz bilan bizdan o'tib ketdi. Bir 100 yilga yoki undan ko'proqqa. To'g'rimi? Nima? Ular Allohga yoqqanlik, Allohga suyimli bo'lgani uchun, taqvodor bo'lgani uchun o'tib ketishdimi? Eshitib qolamiz-a, musulmonlarning dini haq bo'lsa, musulmonlarni Alloh yaxshi ko'rsa, nimaga g'arb o'tib ketdi? Musulmonlar orqada qolib ketdi. Sabab va natija. Allohga bo'lgan toat, Alloh taologa bo'lgan ma'siyat. Toat ham sabab, ma'siyat ham sabab. Nimalargadir? Allohga bo'lgan toat mukofotning sababi bo'ladi. Allohga bo'lgan ma'siyat, isyon jazo uqubatning sababi bo'ladi. Agar bir 3 yashar yosh bola qizib turgan qozonga qo'lini bosib olsa, qo'li kuyadi. Bu ilmiy haqiqat. Sabab bor, natija bor. Endi savol, mana shu yosh bola bizni zamonimizda bo'ladimi? Bu yosh bola poshshoning bolasi bo'ladimi? Gadoning bolasi bo'ladimi? Baribir kuyadi qo'li. Oq bo'ladimi, qora bo'ladimi? Baribir kuyadi qo'li. 1000 yil burun yashaganmi, 1000 yil keyin yashaydimi? Agar mana shu ishni qiladigan bo'lsa, qo'li kuyadi. Bu ilmiy haqiqat, bu tabiat qonuni. Sabab va natija. Uhud kunida musulmonlar Rasululloh tayinlab qo'ygan joydan ruxsatsiz jilib ketishdi. Bu tanzimiy qonun edi. Tartibga soluvchi qonun edi. Ana shu qonunga osiy bo'lishuvdi, Alloh taolo tomonidan jazo keldi. Demak, birinchisi tanzimiy qonun bo'ladi. Holatga qarab belgilangan qonun, ikkinchisi tashri'iy qonun bo'ladi. Shariat tomonidan qo'yilgan qonun. Astagfirullah. Ya ayyuhan-nasu ubudu robbakumul-ladzi xalaqakum wal-ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, sizlarni va sizlardan ilgarilarni taqvodor bo'lishingiz uchun yaratgan Parvardigoringizga ibodat qiling. Sizlarni ham, sizlardan avvalgilarni ham Alloh yaratgan va yaratishdan maqsad nima edi? Sizlarni Allohdan taqvo qilishinglar. İnsonni dunyoga kelib yashashdan maqsadi Allohni tanib undan qo'rqishi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloning ko'rsatmalariga so'zsiz itoat qilishlik kerak. Chunki sen haqingda, hayot haqida, borliq haqida, oxirat haqida eng mukammal ilm egasi Alloh subhanahu va taolo. Bu dunyoda inson yashar ekan baxtli bo'lishini xohlaydi. O'zini sog' bo'lishini, saodatli bo'lishini xohlaydi. Nasl nasabini davom etishini xohlaydi. Endi shu maqsadiga olib boradigan yo'lni qaysi yo'l ekanligini Alloh belgilaydi. Dunyoda yashar ekanmiz, dunyoda baxt saodat topishimiz uchun bizga maslahat beradigan odamlar bor. To'g'rimi? Unday qilma, bunday qil, bunday qilma, unday qil, bunday qilsang yaxshi bo'ladi. Hamma aql o'rgataveradi. Ammo haqiqiy siz bilan bizni saodatga olib boradigan eng to'g'ri yo'lni Alloh taolo o'zi ko'rsatadi. Shuning uchun aytyapmiz, Allohning buyrug'lariga so'zsiz itoat qilinish kerak. Mana qarang. Qo'lingizda eng oxirgi modeldagi bir kompyuter bor. Ishlamay qoldi. Shu shaharingizda shu kompyuterni tuzatadigan servis sentri bor. Yana qo'shningiz bor. Meva-cheva savdosi bilan shug'ullanadi do'kondor. Haligi odam yaxshi odam. Yaxshi ko'rasiz haligini. Servisdagilarni tanimaysiz. Bu kompyuteringizni, buzilgan kompyuteringizni servis sentrga olib borasizmi? Yo siz yaxshi ko'rgan do'kondorga olib chiqasizmi? Nima aloqasi bor bu do'kondorning kompyuteriga desiz, yaxshi ko'rasiz uni. Nariyadagilarni tanimaysiz. Endi tanimasangizlar, unga olib bormasdan tanib yaxshi ko'rsiz, do'kondorga olib chiqasizmi? Ana. Misol tushunarli bo'ldimi? Hayotingizni kompyuter desak, hayotingiz buzilib qoldi. Izidan chiqib ketdi. Oilaviy, iqtisodiy, boshqa muammo ko'payib ketdi.
siz bu muammoni hal qilgani yaxshi ko'rgan odamingizdan emas. Sizga yaratgan Parvardigoringizni dinidan so'rang. Siz bilan bizni yaratgan Alloh, bizni nima baxtsiz baxtli qilishini biladigan Alloh, shuning uchun Allohning dinidan so'rashlik kerak. Aytyapman, bizga qanday yashasak saodatli bo'lishimiz, qanday yashasak zo'r bo'lishini o'rgatadiganlar ko'p. Shuning uchun biz bizni yaratgan, bu borliqni yaratgan Alloh subhanahu va taoloning buyruqlariga itoat qilamiz, ikki dunyoda saodat topamiz. Chunki Alloh taolo siz bilan bizni yaratgan, wala yunabbiuka mislu xabir. Sizga hech kim xabardor zot Alloh kabi xabar bera olmas. Hech kim sizga Alloh o'rgatgandek o'rgata olmaydi saodatli bo'lishlikni. Sen inson Allohga itoat qilishing o'zingni yaxshi ko'rishing bo'ladi. O'zingni yaxshi ko'rasanmi? Allohga itoat qil, shu o'zingni yaxshi ko'rishing bo'ladi. Chunki Alloh al-Xabir bo'lgan zot. U senga nima dedi? Hurmatli bo'lmoqchimisan? Tilingni tiy. Omonatdor bo'lmoqchimisan? Allohdan qo'rq. Ayoling bilan baxtli bo'lish uchun ko'zingni tiy. Baraka topish uchun tijoratingda halol bo'l. Omonatdor bo'l. Odamlar senga ishonadi. Buyruq bor. Unga itoat bor yoki itoatsizlik bor. Buyruq bor. Kimdir unga itoat qiladi, kimdir itoat qilmaydi. Itoat qilganga ham bir narsa bor, itoat qilmaganga bir narsa bor. Aytdik-ku, sabab va natijadir. Buyruqqa itoat qilganning natijasi mukofot. Buyruqqa itoat qilmaganning natijasi jazo. Bolangizdan tortyapsizmi? Kuydirgi bo'ldimi bolangiz? Bu natija, birodar. Uni nimasi bor edi? Sababi bor edi. Siz Alloh aytgandaqa tarbiya qilib, Alloh aytgandaqa boqmadingiz. Kuydirgi bo'ldi. Yoki bolasi nihoyatda bir yaxshi farzand bo'ldi. Ota-onasini boshiga ko'taradi. Bu natija bu. Buni sababi bor. Sababi nima edi? Mana shu ota-ona Alloh aytgandaqa yashab, Alloh aytgandaqa topib boqqan edi bolasini. Shuning uchun bitta yarimta farzandimiz kuydirgi bo'lib, jonimizdan o'tkazib yuborgan bo'lsa, uni qarg'ab, uni ma'lumot qilmaylik. U kimning mevasi? Qanday balo kunda tug'ilib qolgan ekansan? Nimaga palonchini bolasida qilmassan? O'tada shunaqa gap. Chunki u palonchini bolasida u. Bu sizni bolangiz. Buyruq bor, unga itoat bor, unga itoatsizlik bor. Qaytariq bor. Nahiy deyiladi, man qilingan ish. Qaytariq bor, unga ham itoat bor, itoatsizlik bor. Bu birodarlar ilmiy aloqa deyiladi. Sabab va natija. Mana birodarlar, dinimizda mana shu dunyoda baraka topish, saodat topish, zo'r yashashlik uchun qanaqa ko'rsatma kerak bo'lsa aytilgan bor. Dinimizda ko'rsatmalar bor. Shu ko'rsatmaga kim amal qilsa, albatta baraka topadi dunyo hayotida. Agar bir ateist bo'lgan kishi kelib, mana shu shariatda aytilingan manhajni amalga oshirsa, o'zi kofir bo'lsa ham shu manhajni samarasidan foyda topa oladi. Shu manhajda samarasidan foyda olaveradi. Chunki sabab va natija degan qonun bor-da. Mana g'arb olamini qarasanglar, dunyo hayotida siz bilan bizdan o'tib ketdi. Bir 100 yilga yoki undan ko'proqqa. To'g'rimi? Nima? Ular Allohga yoqqanlik, Allohga sevimli bo'lgani uchun, taqvodor bo'lgani uchun o'tib ketishdimi? Eshitib qolamiz-a, musulmonlarning dini haq bo'lsa, musulmonlarni Alloh yaxshi ko'rsa, nimaga g'arb o'tib ketdi? Musulmonlar orqada qolib ketdi. Indamay qolasizda. Chunki ular dinimizda aytilgan mana shu sabab natija degan qonunga ular amal qilishdi. Iymon keltirishmasa ham. Semirib ketdi. O'tirib turgani qiylanyapti. Paypoqni orqadan kiyadi. Mustahabda o'ntab qiladi. Mashinaga o'tirib turishi qiyin. Bitta musulmon, bitta kofir. Ikkalasi ham bor. Hali kofir o'sha ilmiy sabablarni qildi. Ovqat tozaytirdi. Jismonan harakat qildi. Xullas qo'yingki, shariatimizda aytilgan narsani qildi. U kofir bo'lsa hamchi figurasi tekis bo'laveradi uni.
Duo qilishni bilmasa ham, Alloh iymoni bo'lmasa ham, chunki sababni bu qildi, Alloh bunga beraveradi. Endi bu musulmonchi? U zo'r duo qiladi, Parvardigor shifo bergin. Parvardigor o'zing quvvat bergin, lekin hech narsa qilmaydi. G'arb olamini dunyo maydonida siz bilan bizdan o'tib ketganligining sababi ular sabablarni qildi, dinimizda aytilgan, shuning uchun natijaga erishdi. Dunyo ishlarida shunday bir ulug'lar natijalarga erishgan bo'lsa, islom belgilab qo'ygan sabablarni qilishgan edi. Masalan, Rasululloh aytganlar, Allohga qasam, qilgan sadaqalar moliylarni kamitib qo'ymaydi. Alloh taolo aytadi: "Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk." Hadis qudusiy. Ey odam bolasi, infoq qil, men ham infoq qilib beraman deyapti. Demak, xulosa, odamlarga xayr saxovat qilsak mol dunyoyimizdan, mol dunyomiz kam emas ekan, bir va ko'payar ekan, ikki. Kofir mamlakatdagi katta-katta korporatsiyalarni qarasanglar, ana shu xayriya degan qismi bor, topgan pulida. Yetimxonaga sarflaydi, onkologik kasalga uchraganlarga sarflaydi, qariyalarga sarflaydi, infoq qiladi. Ana infoq qilsa ham ko'paytirib beraman degan qonunga bular amal qiluvdi, ish yurishib ketdi. Adolat mamlakatni, yurtni unib o'sishligining sabablaridan edi. Ulamolar aytganidek, agar kofir davlat adolatni qoyim qilsa, bu davlat rivojlanadi. O'sha g'arbda adolatga amal qilishdi. Shuning uchun rivojlanish bor. Ishlarining ko'pida adolat bor. Adolat nima edi? Adolat haq egasini haqqini berish. Mana g'arbda bir ixtirochi, kashfiyotchi bir yangi narsani o'ylab topsa, avtorskiy pravo oladi, patent oladi. Endi shu ishlab chiqqan narsasini, o'ylab topgan narsasini biror zavod ishlab chiqarib sotsa, unga nima to'laydi? Foizini to'laydi. Mana adolat. O'shuning uchun boyagi kashfiyotchi yana bitta kashfiyot qilishga intiladi. Adolat qoyim bo'ludi, kashfiyotchisi ishlayapti, shuning uchun rivojlanib ketdi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Innalloha yuhibbu ma'aliyal umur." Mana biz ularning rivojlanib ketishligining sabablarini ko'ryapmiz. E'tibor beryapsizlarmi? Alloh taolo dedilar Rasululloh, ishlarning oliylarini yaxshi ko'radi. Eng sifatlilarini, zo'rini, razil va pastlarni yomon ko'radi. Ular o'zlarining ishida mana shunday bir tekkiz ishlashdi. Payg'ambarimiz aytganlar, Alloh taolo yaxshi ko'radi nimani? Bir ishni qilsanglar, puxta qilishinglarni. Professional bo'lsanglar deganida. O'zini ishiga vijdonan yondashadi, maksimal darajada zo'r bajaradi, professional o'zini ishida, o'shuning uchun ular o'tib ketdi. Ularda futbolistlari 5-0 ga yutkazayotgan bo'lsa ham, 2 minut qolgan bo'lsa ham 5-0 ga yutkazayotgan komandani o'yinchisi bor kuchi bilan yuguradi. Chunki rezultatdan qat'iy nazar hamma kuchini tashab chiqish kerak stadionga. O'zimizning ishimizda nimamiz? O'shuning uchun qolib ketdik. Birodarlar, sabab va natija. Mana shu yuksalish sabablari dinimizda ko'rsatib qo'yilgan. Agar mana shu yuksalish sabablarini qilsak, Alloh taolo al-Xoliq bo'lgan zot siz bilan bizga yuksalishni yaratib beradi. Ma'qulmi? Hech narsa qilmaydi, duo qilib o'tiraveradi. Hech narsa qilmaydi. Alloh insof bersa o'ziga kelib qolar. Ilm ma'rifat bir mamlakatda unib yuksalishining sababi edi. G'arb olami mana shu ilm ma'rifatga qattiq e'tibor berdi, sababni qildi, natijaga erishdi. Dengizni tagiga podvodni lotka bilan kirib ketyapti. Marsga raketa uchiryapti, kosmosga chiqyapti. Demak, qo'yilgan sabablarni kim qilsa, ortidagi yaxshi natijalarga hamma erishaveradi. Kofirmi, mo'minmi, ular farqi yo'q. Bu aloqa ilmiy aloqa deyiladi. Sabab va natija orasidagi ilmiy aloqa. Qarang, ular kofir, mo'min emas, ammo aqlli, zaki insonlar. Shu sababni qildi, kofir bo'lsa ham o'tib ketdi siz bilan bizdan. Ana shu 20-asr o'rtalarida bir musulmon olim Yevropaga borib, bir qancha kun yashab aytgan edi. U yerda musulmonlar yo'q ekan-u, ammo islom bor ekan. Nimaga unaqa degan edi? Chunki insonni hurmati bor ekan u yerda. Odamlar ishiga vijdonan yondashar ekan.
va'dasiga vafo qilar ekan, yozilgan qonunlar ishlar ekan, ilmga qattiq e'tibor berishar ekan. Shuning uchun aytganida, islom bor ekan u yerda, lekin musulmonlar yo'q. Ammo bizning holatimizga qarasangiz, musulmonlar hammasi shu yerda, lekin hayotiga qarasangiz, islom hammasini ham hayotida ko'rinavermaydi. Ammo kofirlar uchun oxiratda ulush yo'q. Ehtimol dunyoda bizdan oldindadir. Ehtimol emas, ular oldinda dunyo ishida, lekin oxiratda ular uchun nasiba yo'q. Ma lahu fil axirati min xalaq. Oxiratda unga hech qanday nasiba yo'q. Ikkita insonni olib qaraylik, ikkalasi ham direktor. Katta ikkita zavodda direktori. Bittasi mo'min, bittasi kofir. Ikkalasi ham yaxshi natijaga erishishlik uchun qilinish kerak bo'lgan sababni bir xil qiladi. Shuning uchun natija bir xil bo'laveradi. Iymoni bilan kufr berish narsani hal qilmayapti. Farq biri mo'min, biri kofir. Natija bir xil, sababni bir xil qilishdi. Endi oxiratga borganda mo'minga oxirat bor, kofirga oxirat yo'q. G'arb olami dinimizni mana shu ta'limotlarini amalga oshirib, shu dunyoda yutuqqa erishdi. Ammo oxiratda ular uchun hech qanday nasiba yo'q. Biz bo'lsa musulmonlar qo'limizda Allohning vahiysi turib, payg'ambarining sunnati turib, ta'limotlariga amal qilishda suskashlik qildik, natijani ko'rib turibsizlar. Dunyo maydonida orqada qolib ketdik. Istaydi billah. Ya ayyuhan-nasu ubudu robbakumul-lazi xalaqakum wal-lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, sizlarni va sizlardan ilgarilarni taqvodor bo'lishingiz uchun yaratgan Parvardigoringizga ibodat qiling. Keyingi oyat: "Wala yunabbiuka mislu xabir." Va sizga hech kim xabardor zot Alloh kabi xabar bera olmas. Ikki dunyoda saodatli bo'lishingizni eng to'g'ri ishonchli xabarini faqat Alloh beradi. Ikki dunyoda saodatli bo'lmoqchimisiz? Bunga quloq solmang. Shariatingizga quloq soling. Keyingi oyat: "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Albatta bu Qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Aytdik-ku, hamma o'zini tanlagan yo'lni to'g'ri deb biladi. O'shuning uchun qilyapti shu ishni, yo'lni. O'zini tutgan yo'lni to'g'ri deb biladi, o'shuning uchun shu yo'lda turibdi. O'zini nasihatini haq nasihat deb biladi, shuning uchun aytayapti. Lekin nasihatni Alloh taolo qiladi. Keyingi oyat: "Faman ittaba hudaya fala yadhillu va la yashqa." Faman ittaba hudaya fala yadhillu va la yashqa. Alloh taolo aytayapti, kim meni eslatmamga ergashsa, adashmaydi va baxtsiz bo'lmaydi. Kim meni eslatmamga ergashsa, dunyoda ham, oxiratda ham adashmaydi, dunyoda ham, oxiratda ham baxtsiz bo'lmaydi. Xoliqul kavnni so'zi. Aqli adashmaydi, nafsi baxtsiz bo'lmaydi. Keyingi oyat: "Faman tabiya hudaya fala xawfun alayhim va la hum yahzanun." Men tarafdan hidoyat kelganida shu haq yo'lga ergashgan kishilarga xavf va xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmaydilar. Dunyoda xavf va xatar yo'q va oxiratda mahzun bo'lishmaydi. Mana shu ikkita oyatni jamlaydigan bo'lsak, nimani xulosa qilib olamiz? Bu ikkita oyatni jamlasak, Allohning hidoyatiga ergashgan insonning aqli adashmas ekan, nafsi baxtsiz bo'lmas ekan, afsus nadomatga qolmaydi ekan, o'tmishiga pushimon yemas ekan, kelajagidan xavotir qilmas ekan. Kunidan rozi bo'lar ekan, binobarin saodatli bo'lar ekan, birodarlar. Agar birodar o'zingni yaxshi ko'rsang, yaratuvchini ta'limotiga amal qil. Chunki "Va man yuti'illaha va rasulahu faqad faza fawzan azima" dedi Alloh Qur'onda. Kim Allohga va uning payg'ambariga itoat etsa, bas u ulug' baxtga erishibdi. Kim erishar ekan ulug' baxtga? Allohga va uning payg'ambariga itoat etsa. "Va liman xofa maqoma robbihi jannatan." Parvardigorining huzurida turishdan qo'rqqan kishi uchun ikkita jannat bor. Birodarlar, kitobi sunnatga amal qilishligimiz, Alloh va payg'ambarning hukmida sobit turishligimiz siz bilan bizni saodat topishimizni
kafolati. Rasululloh aytadilar: "Istaqimu va lan tuhsu." Mustaqim bo'linglar, dinda mustaqim bo'linglar, shunda sanab adog'iga yeta olmaysizlar. Nimani? Alloh taoloning sizga beradigan ne'matlarni sanab adog'iga yeta olmaysizlar. Bitta sharti: istaqimu. Dinda mustaqim bo'l, ustingga shunaqa ko'p yaxshilik keladiki, sanab adog'iga yeta olmaydigan bo'lasan. Nafsning xotirjamligi, jismoniy sog'lik, oilaviy saodat, iqtisodiy kengchilik, farzandlar, vafo, rizo. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima.